Socially Design Academy. Darsimizni davom ettiramiz. Bugun biz sizlar bilan mana shu about qismini, bo'limini tayyorlashni boshlaymiz. Demak, biz hozir orqa fonlarini chizib olamiz. Yasab olamiz, ya'niki. Hop. Qulab qo'yaman. Hop, yana bitta elektron chizib olamiz. Hop, ozgina tegmay qolgan ekan, o'shani to'g'rilab chiqamiz. Shunday holatda hop, qulab qo'yaman ikkalasini ham. Va endi mana bu rasm uchun rektangl chizamiz va ma'lumotlarni ham kiritib o'tamiz. Ranglar qora rangda va ma'lumotlarni ham kiritib o'tishimiz kerak bo'ladi. Razmeri 76 razmerda. Hop, masofasi 80 bo'lishi kerak. Bundagi masofa esa 60 piksel bo'lishi kerak. Bularni to'g'rilab chiqamiz hozir. 45. Hop, yana qiplab qo'yamiz. Hop, qalinligi bold. Masofalar to'g'ri berildi. Hop, bu yerda uzun tekst matn ham mavjud, o'shani ham qo'yib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Kopiya qilaman. Bu yoqqa paste joylayman. Razmeri 20 piksel, qalinligi regular bo'ladi. Va mana shunaqa qilib turib to'g'rilab chiqishimiz kerak bo'ladi. Taxminan shunday. Hop, bunda masofasi 80 piksel. Hop, line height, ya'niki tekst qator oralig'i oshiramiz. Taxminan 34 bo'lishi kerak. Hop, demak, bu yerda batıncha ham bor, o'shani ham qo'yishimiz kerak bo'ladi. Mana buni kopiya qilib turib, bu yoqqa qo'yib qo'yamiz. Ranglarni o'zgartirib, bu yerda learn more. Bu yerda ikonka ham bo'lishi kerak, o'shaning uchun oddiygina rektangl chizib qo'yaman.
bundagi masofa ham taxminan 80 bo'lishi kerak bo'ladi. Shunday holatda. Hop, bularni ko'ppa qilib qo'yaman. Hop, hozir u ko'ppa qilingan ekan, mana shuni buni ichiga joylashtiraman. Hop, 80 piksel ochdik. Umumiy mana shu bo'limimiz tayyor bo'ldi. Keyingi qismlarda qolgan bo'limlarni ham tayyorlashni o'rganamiz. Socially Design Academy.